Chiq endi. Dadasi, plyus bosa bering. 30 000, hozir bor pulim shu. 30 000ni berib, 15 000ni qaytarib olib ketmadi, yaxshi. Kelyapti. Chiq endi. Madina, xafa bo'lmagin, uyingni ko'rib, eringni ko'rib senga rahmim kelib ketdi. O'zi qanaqa chiroyli yoshliging esingdami? Qanaqa zo'r bolalar orqangdan yurardi o'rta. Eringku gapirmasa ham bo'ladi. Sanga achinib ketyapman. Bunaqa yashashni nima keragi bor? Ajrash. Qara, biz mazza qilib yuramiz. Pulimiz bo'lsa bor. Ering bergan pulni qara, 30 000ga nima keladi hozir? Jannatda yurgandaqa yashayapmiz biz. Bizni qara, jannatda yashagandek maza qilib yashayapmiz. To'g'ri, hozir yaxshi yashamayotgandirman. Pulimiz ham yo'qdir. Muhimi, erim va farzandlarim bor. Baxtliman. Yana ozgina sabr qilsam, hali hammasi o'tib ketadi. 30 000 bo'lsa ham pulim bor. Muhimi halol. 20 yil yoki 30 yil yasharman. Umr ko'z ochib yumgungacha o'tib ketadi. Boshi qiyinchilik bo'lsa ham, oxiri abadiy jannat bo'lsin deb yashayman. Hozir jannatda yashab, oxiri abadiy do'zaxda yashashni nima keragi bor?